10-chi qonun bizda bo'linish qonuni deyiladi. Ya'ni vaqt o'tib har bitta kategoriya mayda-mayda kategoriyalarga bo'linib ketadi va har bittasining o'zini kategoriyasiga bundan oldin o'rgangan 9 ta qoidamiz alohida amal qilishni boshlaydi degandik. Masalan, kompyuterlar kategoriyasini qaraylik. Kompyuterlar kategoriyasida kim birinchi edi? IBM. Keyinchalik hozir ham mana kompyuterlar kategoriyasi bo'linishni boshlayapti. Masalan, PC, shaxsiy kompyuterlar, noutbuklar, mainframe kompyuterlari, workstationlarga shaxsiy kompyuterlarni o'zi ham ofis uchun mo'ljallangan, o'yinlar uchun mo'ljallangan kategoriyalarga bo'linishni boshlayapti. Noutbuk kategoriyasini ko'rsak, ultrabook, o'yin, ofislar, transformerlarga bo'linishni boshlayapti va har bittasini o'zini lideri bor. Masalan, IBM oladigan bo'lsak, kompyuterlar kategoriyasida u o'zini lideri edi. Mijozlar uni kompyuter bilan IBMni bog'lashardi, to'g'rimi? Lekin kategoriyalarga bo'linish boshlanganida IBM hammasida lider bo'la olmaydi. Endi hammasi uchun bundan oldin o'rgangan qoidalarimiz amal qilishni boshlaydi. Ya'ni shaxsiy kompyuterlar bozorida birinchi bo'lib Apple kirib kelgan, Apple lider bo'lishni boshlagan va qolgan 9 ta qonun ham ishlashni boshladi. Noutbuklar bozoriga ham IBM emas, aynan IBM emas, boshqa brend kirishni boshlagan va u liderlik qilishni boshlagan. IBM esa sekin mainframe kompyuterlar bozorida qolgan. Mainframe kompyuterlari bu kichkina bitta kompyuterni o'zida, masalan, 10 ta yoki 15 talab serverlarni, ma'lumotlarni ishlaydigan, ma'lumot katta-katta hajmdagi ma'lumotlar bilan ishlaydigan kompyuterlar hisoblanadi va IBM o'zini mana shu kategoriyaga pozitsiyalashtirib, hozir ham mana shu kategoriyada lider hisoblanadi. Lekin mana bu boshqa kategoriyalarda o'zini liderlari bor. Xo'p, noutbuk kategoriyasi ham keyinchalik bo'linib ketdi. Ultrabooklarga, o'yin kompyuterlariga, ofis, transformerlarga, transformer noutbuk qanaqa bo'ladi desa, haligi planshetga ham aylanadigan noutbuklar transformer noutbuk deyilarkan. Har bitta kategoriyani o'zini lideri bor, e'tibor bersangiz. Masalan, mashinalarga ham e'tibor bersak, mashinalar bozorida birinchi mashina Ford deymiz yoki AQShdagi eng zo'ri General Motors bo'lgan Volkswagen brendlarini bilamiz. Lekin ular ham keyinchalik bo'linishni boshlagan. Ya'ni lyuks sport avtomobillari 4x4, minivan ko'rinishidagi avtomobillar, minivan o'sha oilaviy avtomobillar 7 kishilikmi, shunga mo'ljallangan avtomobillar ekan va har bittasini o'zining liderlari paydo bo'lishni boshlagan. Yoki kitobda aytiladi, pivo bozorida ham hozir birinchi bo'lib AQShda import qilingan pivoda Heineken birinchi bo'lgan bo'lsa, keyinchalik yana kategoriyalarga bo'linish boshlandi. Light, quruq, hatto alkogol bo'lmagan pivolar, import qilingan, uy sharoitida tayyorlangan pivolar va har bitta kategoriyada o'zini liderlari paydo bo'lishni boshladi. Heineken birinchi pivo bo'lgani bilan bu hamma kategoriyada lider bo'la olmaydi. Chunki hamma kategoriya uchun qonunlar o'sha birinchi qonundan boshlab ishlashni boshlaydi. Ya'ni alohida yondashuv talab qiladi. Shunaqa gipoteza, teoriya bo'lgan ekanki, borgan sari hamma narsa bitta jipslashishni boshlaydi. Masalan, moliya sohasini oladigan bo'lsak, siz bitta tashkilotga kirib, ham bank xizmatlari, ham sug'urta xizmatlari, ham moliya xizmatlari hammasini bitta tashkilotda, bitta joyda olasiz degan teoriya bo'lgan ekan, lekin hozir ko'ryapmiz, unaqa bo'lmayapti. Hattoki bankki xizmatlari ham boshqa moliyaviy xizmatlar ham sekin-sekin bo'linishni boshlayaptida. Masalan, mikrokredit tashkilotlari alohida, lizing tashkilotlari alohida, lombardlar alohida, mikroqarz beradigan tashkilotlar alohida chiqib ketyapti. Yoki sug'urta bozorini oladigan bo'lsak, hayot sug'urtasi bilan ishlaydiganlar alohida shunaqa-shunaqa bo'linishni boshlayapti. Yoki marketing sohasini oladigan bo'lsak ham an'anaviy marketing, raqamli marketingni o'zi ham social media marketing, media buyingga sekin-sekin bo'linishni boshlayapti va mutaxassislarni doirasi torayishni boshlayapti va har bitta kategoriyada o'zini liderlari bor. Masalan, Philip Kotlerni biz marketingning otasi sifatida taniymiz, lekin u umumiy marketingni lideri bo'lsa ham, lider deganda fikrlar lideri, ya'ni hammani xayoliga keladigan Philip Kotler bo'lsa ham, masalan, raqamli marketing deganda Philip Kotler tushunmasligimiz mumkin. Bu oddiy misol edi, shaxsiy, o'ta subyektiv fikr. Volkswagenni misolini oladigan bo'lsak, o'sha yillarda Volkswagen Beetle deb nomlangan arzon avtomobili bilan AQSh bozorida lider bo'lgan 67% ulushga ega bo'lib, keyinchalik Volkswagen Beetle premium klassdagi bozorlarga kirmoqchi bo'ladi. Ya'ni
Volkswagen premium avtomobillari, qimmat narxdagi avtomobillari deb sotmoqchi bo'ladi va umumiy avtomobil bozoridagi 67% ulushini 4%ga tushirib qo'yadi yillar o'tib. Ya'ni bu uni xatosi bo'ladiki, Volkswagenni odamlar o'sha Beetle orqali tanirdi. Nima uchun men Volkswagen Beetle'ga ko'proq to'lashim kerak yoki Volkswagen avtomobillariga ko'proq to'lashim kerak deb mijozlar ongi qonuni ishga tushib, buni qabul qilisha olmagan va buni kuzatib turgan boshqa import qilinadigan avtomobil brendlari Honda, Toyota, Nissan bu xatoni qilmaymiz deyishgan va Honda premium avtomobillar kategoriyasiga Acura degan brend bilan, Toyota Lexus bilan yoki Nissan Infiniti bilan alohida brend sifatida kirishni boshlagan va hozir Honda Acura brendini o'zida butun boshli Volkswagen'dan ko'proq avtomobil sotadi. Ya'ni Honda premium klassi uchun alohida yondashib, alohida brend bilan kirishni boshladi. Endi masalan GM ni misolini oladigan bo'lsak, General Motors o'zining subbrendlari juda ham ko'p bo'lgan va bular ham premium klassdagi avtomobillar bozoriga kiramiz deganda Cadillac brendini olib, kelinglar endi Cadillac'ni premium qilamiz deb qimmat narxdagi Cadillac'larni chiqarishni boshlashgan. Va o'sha paytda BMW va Mercedes-Benz premium klassdagi avtomobillarda lider bo'lgan. Ya'ni hozir ham BMW yoki Mercedes-Benz avtomobilini ko'rsangiz, tushunasizki, u juda qimmat narxdagi avtomobil. Lekin Cadillac'ga xatosi odamlarning ongida o'zi Cadillac masalan o'rtacha narxi 30 ming dollar deb tasavvur uyg'otib bo'lganda, siz Cadillac sotib olib biror bir do'stingizga, tanishingizga qara Cadillac sotib oldim desangiz, 55 ming dollarga sotib oldim desangiz, u o'ylaydi: nima uchun sen 30 ming dollar turadigan Cadillac'ga 55 ming dollar to'lading dedi yoki sotib olayotgan mijozlar ham nima uchun men arzon narxdagi Cadillac'ga bunchalik qimmat pul to'lashim kerak deb o'ylab qabul qilisha olmagan va Cadillac premium klassdagi avtomobillar bozorini tark etgan. Endi bu bo'linish qonuniga rioya qiladigan kompaniyalarni qaraydigan bo'lsak, masalan Sony'ni o'tgan darsda aytgandik, Sony'ni biz PlayStation orqali bilamiz va yaqin 1-2 yil ichida Sony smartfonlar bozorini tark etib, o'zini to'liq o'yinlar industriyasiga olib kiryapti PlayStation'ning ortidan va bu to'g'ri yurish bo'lyapti. Chunki hammamiz buni o'yin kompaniyasi sifatida, o'yin konsolini ishlab chiqaradigan kompaniya sifatida bilamiz. Sony PlayStation orqali Sony smartfonlarini yoki Sony televizorlarini biz qabul qila olmaymiz va Sony ham kategoriyalardagi o'sha o'yinlar kategoriyasiga sekin moslashib, o'sha kategoriyada liderga aylanib olyapti. Yoki masalan iPhone'ni oladigan bo'lsak, iPhone premium klassdagi smartfonlar, gadjetlar, noutbuklar, umuman hammasi premium klassdagi mahsulotlar. Birgina hozir Apple'ni aytib, birgina iPhone'ni oladigan bo'lsak, eng arzon iPhone narxi qancha? 400 dollar deb oladigan bo'lsak, hozir bu aniq fakt emas. Nima uchun iPhone budjet sinfidagi smartfon chiqarmaydi? Masalan, chiqarsa bo'ladi-ku, ko'proq millionlab iPhone sotish uchun 200 dollarlik iPhone chiqarsa bo'ladi-ku. Yo'q, iPhone unday qilmaydi. iPhone nisbatan arzonroq sinfdagi smartfonlar uchun SE, ya'ni Special Edition degan bir qo'shimcha bilan, prefix bilan chiqaradi. Uni ham narxi butun bozorroq qaraganda budjet sinfidagi smartfonlarga kirmaydi. Chunki iPhone'ga kerak emas arzon narxdagi kategoriyaga kirish. Agar kiradigan bo'lsa ham, u boshqacha bir subbrand bilan kiradi. Ya'ni iPhone bilan kirmaydi. Odamlar ko'rganda iPhone'ni qanchaga olding desa, 150 dollarga oldim desa, kuladi. Chunki bilishadiki, yangi iPhone'ning eng arzoni 400 dollar turadi va iPhone bu qanaqadir avtoritet yoki premium class. Endi Xiaomi brendini olib qaraydigan bo'lsak, Xiaomi deganda hamma arzon narxdagi, lekin narxga yarasha yaxshi sifatdagi smartfonlarni tushunadi. Masalan, Xiaomi'ni ham subbrendlari ko'p. Redmi nomli subbrendini Xiaomi to'liq tarzda budjet sinfidagi smartfonlarga bag'ishlagan va Xiaomi bu bo'linish qonuniga rioya qildi va xato qilmadi. Premium klassdagi flagmanlar uchun Mi deb nomlangan alohida subbrend chiqardi. Hozir ham e'tibor bersangiz, Xiaomi'ning qimmat smartfonlari Mi brend ostida chiqadi. Subbrend ostida arzon sinfdagi smartfonlari bo'lsa, hattoki Redmi adashmasam o'tgan yili Xiaomi'dan ajralib alohida brend sifatida shakllanib, alohida brend sifatida aytila boshladi. Mana buni haqiqiy bo'linish qonuniga rioya qilish desa bo'ladi. Ya'ni bu darsdan olinadigan xulosalar: siz
eng dastlabki kategoriyada lider bo'lganingiz, keyingi kategoriyada liderligingizni ta'minlab bera olmaydi. Borgan sari kategoriyalar yana bo'linishi boshlaydi va har bittasida o'zini liderlari paydo bo'lishi boshlaydi. Va siz ham majbur bo'lasiz, agar bosh kategoriyada turgan bo'lsangiz, har bittasi uchun alohida subbrand qilishga, har bittasi uchun alohida strategiya qilishga, lekin bu juda qiyin. Masalan, IBM ham shaxsiy kompyuterlar, noutbuklar, mainframe works deyish, hamma kategoriyada lider bo'lib qolishi bu juda qiyin narsa edi va buni tushunib yetib, mainframe kompyuterlariga o'zini ixtisoslashtirdi. Demak, bo'linish qonuni